assalomu alaykum aziz muxlis xarkovda vaziyat murakkablashmoqda rossiya kuchlari xarkov viloyatidagi yigirma beshga yaqin aholi punktini nazorat qilmoqda mintaqaning harbiy fuqarolik ma'muriyati rahbari vitaliy ganchev hududda harbiy nazorat o'rnatilganini ma'lum qildi kulrang zonada qancha aholi punktlari bor buni hech kim aniq ayta olmaydi frontda vaziyat beqaror aytishim mumkin hozir yigirma beshga yaqin aholi punkti rossiya federatsiyasi nazorati ostida bu yerdagi vaziyat ancha murakkab shuning uchun hali otishmalar to'xtamaydi ikki ming yigirma ikkinchi yil o'ninchi sentyabr kuni rossiya federatsiyasi mudofaa vazirligi donbasdagi harakatlarini kuchaytirish uchun xarkov viloyatining balaqliya va izum viloyatlarida joylashgan qo'shinlar qayta guruhlarini ma'lum qildi 70 mingga yaqin odam mintaqani tark etganini ma'lum bo'lgan edi ko'p sonli aholi belgorod va voronej viloyatlari va krasnodar o'lkasi bilan tan olinmagan lugansk xalq respublikasiga evakuatsiya qilingan edi